Salam hamayın, sizler bilan xuddi sizler bilan bugün yana bir ekranda patamiz yallar. Taqdirga sizler bilan bugün previewdan ko'rgan bo'lsangizlar ham kerak nastroykalarni taqlash, ya'ni o'zingizlarga moslab yoki xudush stilda qilish. Tak. Nima deyotgandi? Do'stingizga спасибо. Mayli yozish shart emas. Xo'sh, glavni chat o'chirish chat komandasi. O'chiriladi bu har xil komandalar, ya'ni nastroykalarni ko'zib o'taman. Chat o'chirildi, okey. Hud ponusti mabunaka hudla uçurulışı bu kamedit kuy kılınadı kamedit kuy bunu mesela şunu akıp koyandan ki screenshot orsiyada buladı bu udopna ili şuna seslagi paddeşkide buladı tak çatnu ekran tarafı çat tarafı yabosiyla bu nasıl toğırlanadı ve yani çat kısıyla bu nasıl yonadı ve her defa gerek zaretkemiz 15%. Okey, maşinada nastroyka, yani maşinanın nastroykası kanaka bo'lish kerak. Bu maşinada nastroykası bo'ladi, yani ochgandan keyin mesela yopilish nastroykası bo'ladi. Bu yerda mana shu daha qilib qo'ysanglar 40 km tezlikka chiqqandan keyin o'z avtomatik yopiladi. Bu narsa nimaga kerak? Bu narsa kimdir mashinani minib olib ketdi, o'g'irlab ketmasligi uchun ili o'zingizlar lik qilib yoqib qo'yishingiz mumkin yoki karni o'zidan otkroy yoki zakroy o'shani zaksiyalar bo'ladi. Keyin ustanovit sambufer, sizlarda sambufer bo'lsa, 1000 blok qo'yinga olgan bo'lsangizlar, ustanovka qilib qo'ysanglar bo'ladi. Agarda Renault'dan mashina olgan bo'lsanglar, karpazda ko'rinib turadi. Agar bo'lsa, siniyat qilib yuborsanglar, foyda o'zingizlarga. Kimdir masalan adashib bosib yuborgan bo'lishi mumkin. Dabavit avto semiya bu kimda semiya bo'lsa o'rnidan semiya qo'sha oladi. Sniyat nomini zinak, ya'ni orqasiga o'tib turib nomerni olish mumkin. Dokument transport, ya'ni polnosti nomergacha ko'rsatib o'tadi. Nomer tepada edi. Yana kar komandasi stilida bagajning orqasiga o'tib qilinadi. Atmedit transport qayerga parkovka qilgani. Tak. Shunda mashinaniki bo'ldi. Mashinaniki o'sha liqi kar ili menyudan qilinadi va chatni yana o'chirib qo'yamiz. Xo'sh, igravoy chat, ya'ni o'zimizni nastroykamizni taqlash. Bu yerda MM qilinadi. Nastroyka bezopasnosti. Mana bu yerda sizlar xohlagan bitta narsaga ulab qo'yishinglar mumkin. Masalan, maslahat, men bugun hammasini ulab chiqmoqchiman, chunki akkauntim kimdirlar chopmoqchi bo'lib yubdi. Ha, onasini o'sha gap. Shuning uchun hamma narsa ulab tashiyman. Sizlar ham shu yerda ulab tirsanglar bo'ladi. Endi bu narsa vashita qiyin. Bir yarim soat ketsa kerak. Izmenit parol, ya'ni parol o'zgartirish. Bugun ham o'zgartirib qo'yaman. Birinchi o'zingizlar paroli, hozirgi parol yoziladi, keyin yangisi yoziladi va chatda bu narsa chiqib keladi, faqat sizlarga ko'rinadi. Keyin lichniy nastroyka, ya'ni akkaunt nastroykasi. Bu yerda chat organizatsiyasi o'chirsanglar bo'ladi. O'chirgandan keyin har kuni yo har kirgan paytida o'chirib yurmaslik uchun saxlanayotgan nastroyka qilib qo'ysanglar bo'ladi. Ya'ni bu joyda yoqmaguncha o'zi o'chib turadi avtomatik. VIP chat kirgan paytlarda VIP chat avtomatik yonib turadi. Bosgandan keyin saxlanayotgan qilib qo'yasizlar. Agarda sizlar VIP class bo'lgan taqdirda mana shu yerdan yoqib qo'yib vaqtincha yoqib qo'ysanglar bo'ladi. Chunki VIP chat to'xtamaydi-da. Xo'sh, uchta text avtomobili. Shu narsa nima ekan? Uchta text to'p. Tak, bunisini bilmadim, buni tushunmadim menimcha. Endi bu narsa men ko'pdan beri qilmaganman. Yoqib ham qo'yaveramiz. Plavno skriptni interfeys o'chirilgan ekan. Endi yondi chatni qo'shamiz interfeys inventar. Shunga loyiq narsa bilmadik. Mayli, inshaalloh keyingi sabab bilamiz. Так, кенгиси, блокировка подключения аудио. Билмадим буни ҳам.
Bunu yani başka da düşünmedim. Trajene udiyon strašni sasta bu. VIP chat. Nominator lişni transport. Через умеет, значит, а ё, у нас и умеет что-то. Лишний настрой. Сражение с этим умеет. Почему она управление транспорт, клавиша команду. Ники на тигр. Я ник не очереш бота. Şu nesil zor çünkü kimdir video amakçı olsa ya kinodur kanakta serial deyik amakçı olsa şu nesil hankı koyuşu mümkün. No, kim gelir yokmasa daha şu nesil basışı mümkün de. Tak chatını uçuram bize. Tak şunda yine MM komandası da Ulusheyna'nın köpçeyi soruydu. Maşı Ulusheyna'nın ma. Bu da informasyonu otsi ile Ponus de mesela birincisi de bu da tuttu. Bilmiyorum ama birincisi onca düşünmedim. İkincisi bu hala gen bir de organizasyada oşantar LAV deyip çıkıp geçişiyle mümkün buladı. Üçüncü de Rucksack, Dust, Producer, Interiorla, Garada Barış. Karşıysa. Yani inventarge katta miktarda material salışıyla mümkün buladı. 1000-2000 belki bundan hem köprü aldı. Üçüncüsü Rucksack, Dust. Yani bu ha, üçüncüsü doğru ettik, üçüncü ettik, doğru. Udar tekken de tez buzulmaydı yani. Okey, unusu paniyatına. Beşincisi. Bu kirgen de yaptı. Vaş, ha, anuja yok olmasıydı. Ha, okey, boldu. Xullas o'shani qabul qiladi. Ya'ni eng qizig'i bu yerda inventar messasi o'shi. Pravila server, ya'ni RP qoida, sizlar tushunmaydigan narsalar ruscha variantda bo'ladi. Izminet imya. Bu yerda nick o'zgartirish, promokod, donat ko'pchilik bu yerdan kirmaydi, lekin kerak bo'lsa jalb ham bu yerdan qilinmaydi ko'pdan biri. Faqatgina MM statistika ham bilish bu yerdan bo'ladi. Lishni nastorkasini ko'rdik, spisok command. Eng muhimi shu narsa sizlarga. Bot kimgadir gruppalar yoki kimdandir yordam so'ragandan keyin minnat qilishni xohlamasanglar, shu yerdan o'rganasizlar. Har xil komanda nima kerak, uyniki kerakmi, mashina kerakmi, qaysi robotni ishlatgan bo'lsanglar, o'sha robotdan chiqarib beradi. Xullas ashinyakka jigarli. Endi grafika nastroykasiga o'tsak, eng asosiy sizlarga kerak bo'layotgan narsa birinchi upravleniya, birinchi botda izminet qilsanglar, transport peshkom ili saxranit oxirda bir-biriga mamna qilib qo'ysanglar ham saxranit bo'laveradi. Eng qizig'i shu. Shotdan o'zgartira olasizlar, saxranit qilasizlar, bo'ldi, yuklichit. Endisi bu yerda joystick ili knopka. U narsa muhim. O'zingizlarga yaxshi desa, knopka xolagan bitta qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu shart emas, luboy bitta narsada qo'ysanglar bo'ladi. Bularni upravleniyaga salgan ta'sir qiladi. Uncha ta'sir kimilgan desak ham bo'ladi. Nu yaxshi xullas. Bu yerda esa sizlarda faqatgina yangi hud ishlaydi. Ya'ni igro chat, klaviatura novi, shuni eski yoki yangisiga mana shu yerda o'zgartirsanglar bo'ladi. Zug bu yerda bonus di mashina ovozi yoki boshqa narsa sizlarga kerakmas bo'lsa qo'shib eshitmoqchi bo'lsanglar o'chirib qo'yishinglar mumkin bo'ladi. Yo'q desanglar yo'q qo'ysa bo'ladi. Nastroyka grafika. Bu yerda avtomatik o'zini 100 qiladigan narsasi bor. O'zi 100 da turadi. Past, ya'ni standartni 100. Keyingisi masalan men telefonim Samsung M32 normalni qachisoda qiladigan, ko'tara oladigan anaqada. Lekin salgina qotishma ham mana hozirgi miyamdagi to'g'ri sanaqa yoqmaydi. Shuning uchun ham shunaqa deb qo'yaman. Bu yerda hozir standart deb yozib o'tdi. Standartni, standartni bu yerda niski. Ili xo'sh, oxirgisi visoki. Sababi bu o'zgartirib turgan narsa bu mana bu orqadagi
yakınlaştırış yoki uzoqlaştırış. Polnisi o'tkazib qo'ysanglar, visokada qo'ysanglar uzoqroq narsa ko'rinadi. Nu mashinada ketayotgan paytda 300 tezlikda ketayotgan paytda oldingizdan kim ketayotgani mashinani visokada qo'yganlaringizda bilinib turadi. Yo'q, men polnisi pastga tushirib turasam kimdir kelib qolishi, urilishi bu narsalar qiyin bo'lib qoladi. Xullas, kelib ko'rsanglar tushunasizlar. Agar full qilsam grafikni yoki threadnidan mapda o'zgartirsam, bu yerda nima bo'ladi? Bu yerda salina qotishma bo'ladi. Odam ko'p joyda, Renault'da, boshqa joylarda qiynalib qolishi mumkin. Qizishi mumkin, boshqa qilishi mumkin. Shuning uchun maslahat telefoningizga qarab turib, o'zingizlar masalan telefoningizga qanaqa baho berasizlar? O'shanaqa baho bergan holatda o'rtachada yoki juda ham kuchli bo'lsa, ponus televizorga o'tirganlaringiz yaxshi bo'ladi. Xo'sh, FPS ko'pincha men 60 ta qo'yardim. 60 bu yaxshisi, juda ham zo'ri. SSAA, men uni tushunmayman, to'g'risi nimaligini bilmayman. Lekin bilish kerak. Xo'sh, eng qizig'i men hozir shuni aytmoqchi bo'lganim, ko'rib turganlaringiz mana bu o'tlar. Mana shu o'tlar atmosferasi. Xo'sh, nastroyka grafikada mana karachestar rast bir narsa mashinasi. Agar o'rtacha normalda qo'yilsa, bu bilmadim. Ha, ozaygan bo'lishi mumkin. Bu qotishgan sababchi bo'ladi. Shuning uchun maslahat o'chirib qo'yil. Yo'q, agar telefonim kuchli desanglar, yoqib qo'ysanglar bo'ladi. Keyinchisi, agar full qilib qo'ysanglar, salgina qotishma seziladi. Ko'p emas, lekin salgina seziladi. Zoom ko'rsatildi. Endi nima qoldi? Nimasi qoldi? Xo'sh, uni keyingi ko'ramiz hozir. Xo'sh, ma'lumcha bo'ldi deb o'ylayman, lekin kerakli narsalar ham bor, kerakli funksiyalar, kerakli komandasi bor. Yangi kirganlar nastroykani taxlab bo'lgandan keyin, masalan, pravo olishi yoki boshqa narsasi ko'p so'rashadi. So'ragan narsalar esimga tushib qoldi hozir. Xo'sh, komanda mileage. Bu yerda sizlarda nima borligi ko'rsatib o'tiladi. Bu yerda A, B, C, D pravalar bor, bir-bir qilgani bor degani bu oruja bor, vodiy transport yo'q. Buni lich qilib ko'rsanglar ham bo'ladi, aniq qilib ko'rsatadigan bu lich. Ya'ni ID igroka deb yozib qo'ydi. Ya'ni ID o'yindagi ID hisoblanadi. 756 bu ID hisoblanadi. Mashinaga Carpass, ya'ni PTS deysa Carpass qilib beriladi. Va o'zingizlarga kimga yoki kimgadir yoki o'zingizlarga pasport bermoqchi bo'lsangiz, pas qilib beriladi. Agar yo'q, men komanda ishlata olmayman, meniki planshet yoki meniki kompyuter desanglar, oddiy igroklarni mana shu bosh tarafiga bosib tursanglar, o'sha yerda menyuchasi chiqadi. Bu menimcha klaviatura yoki men mishkaladan qilsa bo'ladi menimcha. Xullas, qiyin joyi yo'q. Agar sargina tushunmasanglar yoki qiynalsanglar, vaqt kerak bo'ladi hamma narsaga. Shu sabrli bo'lsanglar, bosib, o'rganib olsanglar bo'ladi. Bo'pti, pakajiyalar sizlar bilan xudush. Sog' bo'linglar.